Dunyoni o'zgartira olsaydim agar, uzun bo'lar edi tonglar muqarrar, g'ussa yo'llaridan narida bekam, o'zga doirada kezardi yer ham. Oyni keltirardim yaqin, ehtimol, boshimizga tegib yursin bemalol. Ko'zingga tushsin-da aksi, rangu ziyolarning betakror raqsi, o'shanda ko'zlaring tortganda teran, tonglarda aylanib ehtimol men ham tubsiz bu ummonga cho'kib ketardim, ko'nglingga shu tubsiz holda yetardim. Tonglar bo'lar edi albatta uzun, onam to'yib uxlab olmog'i uchun, o'g'lim o'qisin deb bilmay halovat, axir 3 smenada qilardi mehnat. Ona sog'inchingda yig'lab kuylayman, men seni o'ylayman, seni o'ylayman. Nolamni eshitsa sen yashar yiroq, ovozing eshitay etkin qo'ng'iroq. Bu dunyo damlidir, dunyo devona, olisda qolganman taqdirda ona. Nima kerak menga shuhrat u olqish, ona, bilmaganman poyingda behisht.